Tegmaydi aniq. Bir xatoni mana shu qilgan. Onasi, qara, bugun Xalqlar do'stligi san'at saroyi boshqacha o'tiribmiz, qara. Ayrim payt aytadi, man juda oddiyman, sizni ilhomlantira olmayman deydi, lekin qara, qancha narsaga erishdik birga da. И man bitta narsani tushundim, что hamma narsani yo'qotib qo'ygan taqdirimda ham, agar shu inson yonimda bo'lsa, man yana bir marta shuncha narsa qila olaman.